agar shundan ajrashsang go'rimda tik turaman deganlar ketayotgan paytlarda ham. Birdan shu yurak xuruji boratda shundan birdaniga ketib qoldi. Siz masalan 70 yoshda o'tib qolsangiz, misol deymanda endi yashang. Endi uni kim ona qiladi o'tdi? Bitta farzand ham ko'rgan, tasavvur qiling. Ota o'lgandagi o'sha farzand bilan onani chiqasi borishganda. Kaspis psixolog ekan. Psixolog, o'quvchi, power konditor. 6 oy o'tgandan keyin kelin kelgandan keyin shunaqa buradi. Bizga nima kerak bu nonxo'r deb. Birinchi erini tashlamasida agarda ikkinchisiga muhabbat bo'lmasa. Turmush o'rtog'ingiz bilan endi nima qilib ajrashib yuribsiz? O'zingiz qachonki psixolog ekansiz, sotdipa? Keyin psixolog bo'ldim. Xo'p, to'xtab turinglar, bu meni o'lgan bu odam. 50 bilan 70 orasidagi ajralishlarni endi hozir mana ana endi tagiga yetamiz azizlar. Hammasi majlis qilib yetdimi yo bittasi yetdimi? Yo, endi shu narsa 1-2 kun narroq bo'lib turasiz deyotgan bo'lsa-chi? Psixologiyani bekor o'rganmagan. Xo'p, to'xtab turing, zo'r gap, men birinchi eshitishim. Tramvayda o'tirganman, hamma qaragan, bir xil qiz qilib olaman degan. Bular turmush o'rtoqlar bilan ajralishlariga sabab uchinchi shaxs bu insonni sevgan inson bo'lgan. Shunaqami? Katta ayb menda bo'lgan. Yashang. Mana shu jasoratingiz uchun rahmat sizga. Xo'jayindan ko'proq pul topsa, sraz o'zgaradi. Chunki uydagi ayoli 40 yoshda bo'lsa ham, ishxonasidagi 50 yoshdagi ayoldan qarroq ko'rinadi. Hozir gapirilayotgan gaplargacha men ahmoq erkak bilan aqlli erkakni farqiga bormay qoldim. Achiq bo'lsa ham haqiqatga nuqta qo'yamiz. Bollar sizni ko'rmaydi, siz bollarni ko'rmaysiz. Ha, ko'rmaymiz. Birinchisi bilan o'rtoqlar, ikkinchisi ketdi, yo'qoldi menimcha. Ha, xotini bilan yarashdi. Ana, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Navoiy hazratlari yozadilar. O'z vujudingni tafakkur aylagil. Har ne istarsan, o'zingdan istagil. Demak, bu satrlarni nima uchun va qanday vaziyatda aytilganini biz dastur so'ngida e'lon qilamiz. Hozir esa bugungi dasturimizni boshlayotganimizni va albatta hamkorlarimizni eslatib o'tishni joiz deb bilamiz. Undan oldin esa ona O'zbekistonimizning Anzirat bo'lsa Amina xonim Karimova va albatta do'stlik ordeni sohibi To'xtamurod Azizov ham bugun men bilan birga ekanliklarini ta'kidlab o'taman. Assalomu alaykum azizlar. Sog'lik salomatlikda uchrashish Allohim nasib qilsin. Assalomu alaykum. Televizor qarshisida o'tirgan aziz muxlislar. Har gal sizlarni tanishtirganimda qalbim shunaqa yayrab ketadiki, meni pirba davlatlarim deb. Haqiqatan ham bundan ortiq boylik bormi menga? Har ikki tomonimda elimizning suyukli insonlari. Endi azizlar, biz qanchalik yaxshilik haqida, qanchalik oilani mustahkamlash haqida, qanchalik insonni bu yorug' olamda g'animat ekanligi-yu, bu g'animat faslida har bir insonni o'zi omonat ekanligini qanchalik ko'p uqtirmaylik, baribir oramizda shu ajralishlar bor, baribir o'sha ikkinchi juftini tanlashda insonlar adashyapti. Lekin yor-yor dasturida mana shu narsalarga chek qo'yilish uchun astoydil harakat qilinyapti. Demak, inson ruhiyati, ijtimoiy masalalar, oila qurish va juft tanlashda adashmaslik uchun nima qilish kerak degan barcha savollaringizga yor-yor dasturida javob olishingiz mumkin bo'ladi. Men esa mamnuniyat bilan hamkorlarimizni eslatib o'taman. Har galgidek bizga ajoyib liboslarni taqdim etayotgan Volidan kiyimlar do'koniga. Va albatta, hamkorlarimizdan yana biri Belita 1 yillik kafolat bilan xalqimizni o'ylab astoydil mehnat qilayotgan mahsulot uchun ham biz minnatdorchilik bildiramiz. Shuningdek, bugungi ko'rinish imij uchun esa Narang go'zallik markazi stilisti Shahnozaxonga chuqur minnatdorchilik bildiramiz va kiyovlikka nomzodlarimizni chaqiramiz. Marhamat, keling. Rahimbek Allanazarov 1955 yil 66 yoshda Sirdaryo viloyati Boyovut tumanidan pensiyaga chiqqan. Rahimbek ota traktor haydab, dehqonchilik qilib, halol mehnat ortidan farzandlarini voyaga yetkazdim deydi. Ayoli yurak xurujidan vafot etgan. 5 nafar farzandi bor, ularning barchasi oilali. Hozirda katta o'g'li bilan birga yashaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i chin dildan oilasi uchun kurashadigan, umr yo'ldoshini qadrlab, farzandlari bilan til topisha oladigan ayol bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, rahmat. Sirdaryo viloyatining qayerdan keldingiz? Guliston shahri. Gulistondan keldingizmi? Ha. Ahli ayolingiz bilan necha yil yashadingiz? Olamdan o'tganiga 2 yildan oshdi-da ayolim. Ha, necha yil yashadingiz? 2 yil yashadingiz. 41 yil yashadim. 41 yildan keldingiz. Ha, farzandlar nechta? 5ta farzandim bor. 5ta. O'g'il qiz? 3 qiz, 2 o'g'il. Ha. Hammasi 5 alasi ham uy joy bo'lib ketdi. Ha.
Göz göz yaşam masada kaşık. Kim buna yaşayız hazır? Hazır bir oğlum bir kelimine yaşayayım. Yaşayayım ama şimdi kemçeliğim şu ayalım. Kitip ağanı yaşayayım bu bana halası. Kesel buldular mı? Birden şu yürek kurucu bağırdı. Şundan bir deneye kitip ağanı. Fazlantılar iş kılıp sizin yalgız atıp koyuşmayken mi? Yok yalgız atıp. Ama siz yakışı kelimlerim. Hem yakışı kılar. Hiç kim geçmeyemiz? Sekingin aydınca. Yaşı karış yaptı mı sizin? Elbette iyi yaman ama vardı mı iki de kelin vardı ya. İkilesem yakışı bir kemçilikim yok. Lekim. Şükür kılamış kelinlerdi bu arayayım da. Kayısı var zendiyiz. Sizge nispetten köprak mekriban. Şu ikilesem fazlalarım yakışı. İkilesem iki oğlum vardı yani. Köprak var yani yürek izge yakırağı böyle diyor. Rahim eke. Daim kabadır. Kayısı var Kattası değil mi? Kattası. Kızlayam değil mi? Kızlayam yani. Onlarım koşumça. Daim halimini sorup duradı. Kızlar telefonda sorup duradı. Betke bari otadıp yetişti mi? Elbette yetedi. Onlardan hiçbir... Dedi mi? Ha? Dedi mi şu balla? Elbette dedi. Amin. Çünkü... Ama meclis kılıp etti mi ya? Bittes etti mi? Yok şimdi... Zaten bir iki günler rabop duradı. Etken bu seçi. Yok. Çünkü... Gözüm farzanlarım ne var mı? Yeni karan, gelirlerim yakışı duası. Karıydı mı? Karıydı. Krizi yuvadı mı? Okat dizi vakti de beledi mi? Beledi. Yeni hayal ki neye zarıl bop kaldıyız? Yeni soldu yeni var mı? Ya yeni 66'yı kırpçız. Sizge okşak 66'yı kırgan adam köp. Özbekistan'da. Hamas korup durptu hazır. Doğru doğru. Şu an için ben soramam ben ki benim 66'dan aşık etken ben de. Okat dizi tayin bosa, krizi yuvsa. Ama siz joyda bo'lsa, bolalaringiz qarab turgan bo'lsa, ayol nima zararli qilyapti sizga? Yetib olasizmi menga? Endi o'g'aringizda bari yolg'izlik bir qiyin masala ekanda. U bidimizni misol hammasi o'zimdan o'zi bandi, vaqt kelsa o'zim bir bog'im bor-da endi. O'zimni ish bilan shug'ullanaman, baribir yolg'izlik odamga bir noqulay holatda. Endi yolg'izlik deganingizda bog'ga borganingizda sizga ketmon chopishga yordamchi kerakmi? Shu paytda menga shu uydan Çay alıp avarı veriş gereği mi bakka? Elbette o kadar avarı veriş gereği mi? Yok şart ama. Demek ki kıynalı olsun. Ne şunda vakti gelse, bayağı bir çaylıkla çay alıp dururum. Ya halimde sorayı dururken bir insan olsa bu bir. Kim bari gelecekte bir insanla suya açıp bir insan gerekti. Yalnızlık. Böyle kere edilsem işan mı izledi böyle? Kere. Kere yiyken bana. Biz düşündük doktor burada ki sizi düşündük ama ben. Ya cüdayım ya. Yani. Düşündük. Yok ben şimdi hazır hızlı kıp yapıyorum ben aslında. Hazırlı diye gidip. Ben bu adam gibi yapıyorum ki. Şimdi misal için bir insan gibi. Bitti kelini, iki de kelini, dörtte olan bağırdılar mı? On da kelim bulmaydı mı? Yok ben öyle karab durgan bulsa. En zaruriyetini yapıyorum desem. Hazır zaruriyeti kilitir bir amille ben gibi. Dalege kelini yapıp çıkıyordu. Çay yapıp gitse daleye mi? Kırnıyam kelini yuvadı. Kelini yuvarsa, avukatını kılırsa. Dazmanlayam kıladı, avukatını kıladı. Hop, etti ki, uylansa bu adam. Siz git, o şey artıca teşvik bu muydu mu? Yok, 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 artıca teşvik bu muydu? Bari çünkü hayat yana kançalık biz bilmeyemiz ki akıl. Bari şu insan gerek. Ardayım kelinga misal, her nesan misal, aitletirken gap var, aitletirken gap var. Yedi kulak sani, kulak sani. Hop, ben de mesela için 66 yaşta mesela kengizi taptık değilik. Vardı. Demek bir çayneye çay, iki çayneye böyledi. Kita kasa tuttu bo'ladi. Endi u kelinlarga ma'qul bo'ladimi, bo'lmaydimi? U ma'qul bo'ladimi oborgan uylangan ayolingiz ma'qul bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bu taraflari ham bordi. Ertaga erkak olamdan o'tadimi vaqli? Ayol o'tadimi? U xudo biladi. To'g'ri. U qorong'i bandasi uchun. To'g'ri. Ertaga xudo ko'rsatmasin umringiz uzoq bo'lsin. Siz mesela 70 yaşta ötüp kalsayız, misal değil mi? 10 yıllık umur geçirgen kadın kıyakta boradık ki. Şimdi onu kim ona kıladı ötü? Sizden ki. Farzanlar mı vardı? Şanslı Kese da. Kese ötüp koyamam mı? Şanslı adamlardı. Bir şengenimde misal vicdanımla şu katta ötü yapmam da. Doğru. Doktor burada ki, bana yakında haberiniz var. Şu tağımız ötkenlerden kıyınam, şu ikinci ayarlarıydı. Akla ayarları şuna kıyınki karadı ki mihribanlık kılıp. Doğrusu. Bana şu insan eğer Huda kursmasa, rahmet ki insan zatı ki var, erkek kişi yatıp kalsa, onu akla ayarlı kançalik kerek ekerliğini, bana şu tağımda gördüm. Amin apa, şu Sayıda apam, iş anasımız şuna kıyınki baladayı baktılar. O şey paytta, tohtumurda ki barbar kerek eken. Kerek. Bana 10 yıllık hayat birgelikte geçirgen buluşsa, 8 yıllık mı, 10 yıllık mı,
Lekin mana shuni hozir farzandlarim, mana akalarim hammasi, ukalarim mana shundoq qilib bizni onamiz deb yana qabul qilib o'tirishibdi lekin. To'g'ri to'g'ri. Mana qiladi. Men yosh bo'laydim-da opa. Amakimni o'g'li bizdan 10 yosh katta edi. Opaqimdan keyin amakimga uylantirib qo'yishgan. Endi bitta o'g'ilni katta qildi, yana bir 10 yil, 15 yil hali ayol. Qizini katta qildi, uzatildi. U amakim o'g'li o'ylandi, voraz amakim o'tib ketdi. Keyin nima bo'ladi endi? Bu ona uyda o'tirib shular bilan birga yashaydimi yo'qmi degan men endi ancha yoshim katta bo'lib qolgan. 20 yoshda paytim. Shunda amakim o'g'li aytdiki, bu onam bo'lib qolgan menga dedi. Onamda yashayveradi uyimda dedi. Endi amakim o'g'li o'ylandimi? 6 oy o'tgandan keyin kelin kelgandan keyin shunaqa buradi. Amakim o'g'lini. Bizga nima kerak bu nonxo'r deb. Oxiri haydab qutulishdi. Ana bu masalani ko'zim bilan ko'rib gapirayotgan gapim. Bunaqa misol men ham keltiraman bor shunaqasi. To'g'ri aytibsiz. Keltirsangiz gap bo'ladi, men ishonmaydigan gap emas bu. To'g'ri. Endi ertaga demoqchiman, men 66 yoshda kampir qolsa bolalarimga tayinlaganman deyaptilar. Bolalari xo'p. Yurursan otamdan meros bu bizga deyish mumkin. Kelinni yashattirmaydi. Yo'q, nima kelinni uy ekanmi u? Kelin xo'jayinchilik qilishga ancha bor hali. Uyda o'g'il bor ekan, kelin hech qachon xo'jayin bo'lmaydi, to'g'rimi Aminova? Yo'q, bo'ladi. Xuddi To'xtam Murodni aytgan misolini bitta farzand ham ko'rgan o'sha qariya insondan. Bitta farzand ham ko'rgan, tasavvur qiling, ota o'lgandan keyin o'sha farzand bilan onani chiqasi borishganda. Xo'p, Amina opa. Bor deysiz naqalayam. Xudo ko'rsmasin ha. Xudo ko'rsmasin. O'shalar shundan strahovka qilinmagan, himoyalanmagan ku. Bilmaydi-da. Ha, o'shaning uchun ham bu narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Haqiqatan shunday bor, ani kun misol qilib berdim men. Mayli, biz ota-ona o'lgandan keyin savolimizni to'xtatdik bularga. Ota-onasi o'lgandan keyin shu ma'nida qilib haligacha qo'lda o'sha o'tirganlar ham bor. Mana shunday insonlar albatta bor bo'lishsin. Otasidan keyin ham o'sha otasini orqasidan kelgan ikkinchi onalarni ham o'z onasiday qabul qilgan farzand zotiki bor, bular faqat baraka topishsin. Chunki bular mana shu keladigan ikkinchi ayol o'sha buni onasiga o'lim tilamagan. Bu taqdir bu, bu hayot bu azizlar. Bu hech kim hech narsadan himoya qilinmagan. Shuning uchun ham bu insonlar agar mabodo hayotingizga kirib keladigan bo'lsa, buni ham to'g'ri qabul qilish kerak deb o'ylaymiz. Xo'sh, bo'lmasam Rahim akani hayotlarini o'rgandik. Marhamat, kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz. Keling. Saodatxon Mirzayeva 1964-yil 58 yoshda Toshkent shahri Yakkasaroy tumanida dunyoga kelgan. Pensiyaga chiqqan. Saodatxonning aytishicha Samarqand viloyatiga kelin bo'lgan va uchinchi shaxs aralashuvi sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Dushmanlaringni yondirishning eng yaxshi yo'li ularning ko'z o'ngida muvaffaqiyatga erishish degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Hozirda o'g'li, kelini va nabiralari bilan birga yashaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi, Saodatxon? Yaxshi, rahmat. Saodat opa, yaxshimisiz? Yaxshi, yana uchrashganimizda yaxshilikda uchrashilgandim, yana uchrashdik. Qachon uchrashuvdik? Kelganmidingiz? Ha? 281 sonida Zulayho degan qizni yonida olib keluvdingiz-da? Yonida keluvdim, ha. Zulayho degan qizni. Qiz olib keluvdingiz. Ha, u qizni olib keluvdim. Tushunarli. Men o'zingiz keldingiz. Endi o'zim keldim. Omen opa, keling dedilar keyin. O'shaning sal adashib qolibmiz-da unaqasi. Kasbingiz psixolog ekan. Psixolog, o'quvchi, povar, konditor. Oho. Farzandlardan qutildingiz. Bitta o'g'lim, ikkita qizim, nevaralarim beshta. Xudo xolasa Anorayxon qizim tug'adi, endi xudo xolasa 7ta bo'ladi. Oltita bo'ladi. Yo, hammasi demak uyli joyli bo'lgan. Ha, uyli joyli bo'lgan. Turmush o'rtog'ingiz bilan endi nima qilib ajrashib yuribsiz? O'zingiz qachonki psixolog ekansiz, Sotipa? Keyin psixolog bo'ldim. Ajrashgan. Mana endi shu holatga mazza qilib kulasanda odam. Qachonki qarang. Men aytaman-ku, to'xtamurod aka o'minibdi. Shu ayoldir, erkakdir Sotipa, shu gapimga balki hozir qo'shilasiz. Baxtini boridachi o'sha baxt ekanligini anglab yetmaydi. To'g'ri. Baxt uchun nimalarni qilish kerakligini ham anglab yetmaydi. Yo'qotdiki, kim psixolog bo'ladi? Fanlar kandidati bo'ladi. Fan kandidati bo'ladi. Ajrashib ketgandan keyin erizni ko'p ham yomon ko'rib qolgan ekansiz-a? Men druziyami? Ha?
Uşa друзья deyimi? Ortaq onlarla bilərsən. Halam qoluşlaş virusla. Yo salam verəmən, salam verərlər. Görüşüb duramız seçici. Ha, görüşüb duramız. Toxtaq duringlar, mən öləcəm bu adam. Bildim mən özüm. Özü qorxub durdum. Çünki biləsən, aynan mana şunday bir lahzalarda chinakamiga o'sha ajralishlarni aynan qaysi yoshdagidek 50 bilan 70 orasidagi ajralishlarni endi hozir mana ana endi tagiga yetamiz azizlar. Chunki biz hozir ajralishlarni tagiga yetayotganimiz bu shu 25 yoshdan 40 yoshgacha edi-da. Saodat opa, chunki siz psixologsiz. Endi menga ayting. Bu yoshda o'zi nima uchun ajralishadi? Ayol bilan erkak qachonki bir-birini şu fan doktoru mu aytaman ki bana Toxtamurod fanlar doktoru bo'lgan ekanlar kelinim deyman da Rana opamni. Ha, doğru. Rahmatlina. Doğru. Nima ajrashdinglar endi? Üçüncü şahs. O'rtasida shunaqa bo'lib qoldi. Ana, qarang endi Sodiq opa. Demak, erkaklarda psixologiyada to'g'ri ekanda, ularda 40 yoshdan keyin yana erkaklarda muhabbat kelar ekanda. Muhabbat keladi. Qon almashadi. Boshqa yosh bola deb bo'lib qoladilar. 18-17 yoshar bola deb bo'lib qoladi. 50 yoshda, 40 yoshda, 47 yoshda erkak kishini qon almashadimi? Almashadi. Mana fanda bormi? Bor. Psixologiyani bekor o'rganmagan. Xo'p, to'xtab turing, zo'r gap. Men birinchi ayollarda ham, erkaklarda ham bu tabiat qonuni. Demak, uchinchi shaxs aralashuvi tufayli ajrashdim deyapsiz. Nima, endi bu orada siz o'zingiz shu tushunasani bilib turib, ularga yordam bera olmadingizmi? Yo'q, yordam bera olmadim. Nimaga? Kuchingiz yetmadimi? Bilmaysizmi? Sadoqatingizmi, sabringizmi, nima u? G'urur. Oyimni 5ta bolasi bilan dadam tashlab ketganlar, men 7 sinfda bo'lganman. Endi muhabbat bo'lgan dadamda, 5ta bola ham ko'rmayman, ketganlar, tashlab ketganlar. No men chidadim. Endi bolalarim otasiz bo'lmasin, otasiz bo'lmasin. O'zim ota mehriga nima bo'lganman deb yig'lamayman dedim, men yig'layapman. Dadam Aleski bozori tepasida 4 etajli O'zbekstroyda ishlaganlarda injener, строитель bo'lganlar. Keyin shanba odiq kuni yoki qachon sog'insam shuna o'tirib 7 yashar bola yugurib borib dadam ko'rib kelardi ishxonasiga borib. Biz shunaqa bo'lganda travma bo'lgan baribir. Ajrashgandan keyin baribir bolada travma bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Mana shu ota-onadan olingan mana shu bola uchun mana shu jarohat oxirigacha ketadi. Ota-onalar shu narsani hozir anglab yetishmayapti. Yetmaydi. Muhabbat yana bitta shunaqa endi voqea bo'lgan. Okam bilan urushib qolganman. Sen dadangga sotilgansan, sotqinsan deganda yig'lab oyog'imda ham shitimi bo'lmagan, yong'ir rasa quyiyotgan bo'lgan. Mana shu Qushbegida turamiz. Qushbegidan Yunusobodgacha uylariga borganman. Dadangizni. Ha, tramvayga o'tirib bilardim-da uylar. Keyin borg tramvayda o'tirganman, hamma qaragan, bir xil qiz qilib olaman degan, yo'q dadam yoniga boraman deb. Oxir borganman, bir soatlardan men necha soatlarda borgan. Serial qilsa bo'lar ekan. Ha, keyin shunda podyezga kiraman desam oyim shunda orqamdan ushlab olganlarda mushugini ushlaganda ayda dadajon dadajon deganman dadam eshitdinglar 4-chi etajdalar keyin shunda taksiga o'tkazganlarda keyin yana uyga olib kelganlar eringiz bilan necha yil yashadingiz necha yoshingizda ajraldingiz hozir 10 yil yashadim 10 yil yashadingiz demak yosh ajralganda bu 10 yil 30 yoshingizda ajralib bo'ldingiz da O'shandan keyin turmushga chiqmadingiz. Yo'q, chiqdim turmushga. Chiqdingizmi? Ha, ana. 2 marta turmushga chiqdim. 2 marta ham chiqdingizmi? 2 marta chiqdim va qizim tug'ilgan. 2ta bola birinchi eringizdan, 1ta bola ikkinchi eringizdan. Ikkinchisidan men ajraldingiz. Uchinchi shaxs shu odammi? Ha, birinchisidanchi? Uchinchi shaxs shu ajrashgan odam, o'sha odammidi, men ikkinchi turmush o'rtog'im. Omin opa. Bular turmush o'rtoqlar bilan ajralishlariga sabab uchinchi shaxs bu insonni sevgan inson bo'lgan. Shunaqami? O'sha tufayli siz bularga tegib, oilangizni barbod qilgansiz. To'g'risini aytdik, shunaqa bo'lganda. Ha, shunaqa bo'lgan. No, beti. Men tushundim. Demak, ayb sizni o'zingizda bo'lgan ekan, Savdobajon. Katta ayb menda bo'lgan. Yashang. Mana shu jasoratingiz uchun rahmat sizga. Ayrimlar yo'q. U yerim bunaqa bo'lgani uchun men bu erkakdan bunaqa mehr kutgandim. U bu qilib o'zini sekingina olib qochadi-da. Tan olish mardlik, jasorat. Savdoba. Turmushga chiqqanman Samarqand Qarnab degan qishlog'iga. Aha. Keyin u yerda turganmiz. Keyin sharoit yaxshi bo'lmagan uchun
urushib qolganman-da, oyimlarning yonlariga kelganman. Oyimlarning yonlariga kelganimdan keyin o'sha o'g'lim tug'ilgan. Oyim ajratib olib kelganlar Toshkentga. Toshkentga olib kelganlar. Keyin Toshkentga olib kelganlardan keyin orqamdan kelganlar. Xo'jayinim keyin bizga Toshkentda uy berishgan, ikki xona uy Chilonzordan. Biz yaxshi turganmiz, magazinda ishlaganmiz, ham ikkalamiz magazinda ishlaganmiz, zo'r bo'lgan. Ana ro'zg'orimiz ham, nima ham, endi qishloqda bitta mana nonga zo'r bo'lmaganman. Endi xullasi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, 40 yoshdan tepasidagi mana shu 70 yosh, demak, aynan katta davrdagi katta yoshli insonlarni ajralishiga bosh sabab hamma narsa bo'lishi mumkin. Bolalar uje katta bo'lgandan keyin pul topadi-ku ayollar. Ko'proq pul topsa, xo'jayindan ko'proq pul topsa, сразу o'zgaradi. Demak, birinchi sabab bu davrga kelib, ayol erkak kishidan ko'proq pul topishni boshladiki, erkak kishini sekin uloqtirishga harakat qiladi. Bu birinchisi. Xo'p, ikkinchi sabab. İkinci sebep, endi üçüncü şahs, mana o'sha haligi erkek kişi hayotiga kirib kelsa, boshqa ayol, masalan, endi yondagi o'sha qarvatdi, yoshini ko'rib qoladi, qanaqadir emotsiyalar nimalar chiqib, haligi gormonlar o'ynab, yosh qizini sevib qoladi. Astag'firloh, astag'firloh. Shunaqa bo'ladi. Erkaklar, demak, yoshlarga nisbatan 50 yoshda bo'ladi. Aha, tushunarli. Uchinchi sababi? Uchinchi sababi shu oilada men turmushga berayotganda bunisi bunisiga beraman deydi, qizini xo'jayini boshqasiga beraman deydi. O'shanda kelishmovchiliklar tushib qoladi. Mana kelinni onasini tanishlariga beraman deydi. Nu yo'q, bu asosiy sabablardan biri emas. Agar hozir qo'shilsangiz, sanding bo'lmasa yo'q. Ayol 30-40 yil davomida shu oilasida erkak uchun va uni zurriyodi uchun xizmat qiladi va topmagan qadr-qimmati uchun agar uni izlashni boshladi deguncha ajraladi. Agar topmagan bo'lsa qadr-qimmat qo'shlasmi yo'qmi? To'xta Murod aka bir nima demoqchilar? Erkaklar. Yo, men hamma narsani bilib o'tiribman. Yo, erkaklar nima sababdan 50 yoshda kelganda xotini deylik 45-50 yoshlarda bo'lganda ketib qoladi boshqasiga. Bilyapti-yu yoshiga. Chunki uydagi ayoli 40 yoshda bo'lsa ham ishxonasidagi 50 yoshdagi ayoldan qarroq ko'rinadi. Nega? O'ziga qaramay qo'yadi. Bu er meniki. Boshqaga ketmaydi deb o'ylaydi. Ha, deb o'ylaydi. Shu bolamni otasi bu ro'zg'orni tashab keta olmaydi dedi. A u aytadiki, qarib ketdi xotinim. Nimaga bunaqa bo'lib qoldi? Ishxonadagisi 50 yoshdagi bundan yoshroq ko'rinadi. Ana yoshini qadrlaydi. Qomina bahob, mayli, tashqi ko'rinishdir. Men bu fikringizga qisman qo'shilaman. Ana endi qarang. Saodat opa, men hozir juflab hammasini 1 2 3 deb to'playotganim sababi bor edi. Siz o'zingiz psixolog sifatida aytingchi. Chunki ajrashganlar sizlarni oldinglarga boradi. Opa, endi siz menga o'zingiz ayting. Mana ming bor uzr so'rayman. Ikkita erkakni baribir endi ko'rdingiz mana. Da endi qo'pol bo'lsa ham opajon. Keling ochiqchasiga suhbatlashaylik. Qaysi birdan nimani izladingiz, nimani topdingiz, qaysi birdan nimani topmadingiz? Faqat bola topdim. Ikkalasidan mehr muhabbat ham yo'q. Ey qo'ysangizchi. Bo'lgan. Hiç qaysiga muhabbat bo'lmadimi? Yo, birinchi erini tashamasida agarda ikkinchisiga muhabbat bo'lmasa, ochiq aytavering. Bu serial tugamaydi-da, serial bo'lardi. Tugamaydi degan ekan, men hozir boshqa bu narsalar bo'ldi. Hayron bo'lib qoldim-da. Mana masalan, men 54 yil yashaganman. Kichkina vaqtman. To'g'ri. Lekin ayolim menga yosh ham ko'rinmagan, qari ham ko'rinmagan, boshqacha ham pardozlik ham ko'rinmagan, bir xil ko'ringan har doim. Muhabbatingiz bo'lgan. Mani qarashim bo'yicha-da, hozir gapirilayotgan gaplargacha men ahmoq erkak bilan aqlli erkakni farqlab olmay qoldim. Ya, o'shani farqga bormaganingiz ham yaxshi to'xtamasiga. Xo'sh, qaysi biriga afsuslanayapsiz? O'zi to'g'ri qilgan ekansizmi shunaqa qilib? Afsuslanmayapman, ammo lekin bolalarim juda ham aqlli. Dadasidan ko'ra sizni yaxshi ko'rishadi. Yaxshi ko'rishadi, ruslashib ketgan. U mana "Это твоя жизнь, что хочешь, делай" deydi. Bu bizning mentalitetimizga sal to'g'ri kelmaydi-da, Saodibjon. Psixologlar shunaqa deb tursanglar, endi bu oila qurayotgan yoshlar nima qilsin endi? Bolalar ruscha ta'lim olgan. Yo'q, u bolalarning onasi kim? Achiq bo'lsa ham haqiqatga nuqta qo'yamiz. Ona jonimni gaplari haq bo'lib chiqdi, rahmatlina. Bizda ham bo'lgan.
Masalan, men lekin shunchalik Xudoga shukr qilaman, Amina opa. Shu ostona xatlab chiqdingki deganlar. Men sendan norozi bo'laman deganlar. Juda qattiq qarg'aganlar-da. Aytganlik, bergan oq ustimga rozi bo'lmayman. Agar Baxtiyorni uydan ostona xatlab ko'chaga chiqsang, agar shundan ajrashsang, go'rimda tik turaman deganlar ketayotgan paytlarda ham. Ko'rdingizmi? Siz onalardagi shunaqangi oilaga nisbatan sadoqat, hurmat e'tiqod bo'lmagandan keyin farzandlar nima qilsin Soddapajon? Endi ko'p voqea bo'lgan hozir bu gaplarni o'rnimasding. O'rnimas. Bu gaplarni o'rnimas demak, dasturxon qilishni o'rnimas. Ikkala yer bilan o'rtoqsiz, gaplashib turasiz. Ikkalasi bilan emas, birinchisi bilan o'rtoqlar, ikkinchisi ketdi, yo'qoldi. Yo'qoldimi? Ikkinchisi. Ha, xotini bilan yarashdi. Ana, assalomu alaykum. Psixolog biza. Bular shunchaki o'qiganlar. Psixologga, psixologga. Psixologning o'ziga psixolog kerak bo'lyapti. Soddapajon. Bo'lmasam, biletidan sizga ajoyib jamlanmalarni taqdim etamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Dasturimiz davom etadi. Marhamat, biz keyingi kelinga nomzodimizni chaqiramiz. Keling. Havoxon Tillaboyeva 1957-yil 64 yoshda Farg'ona viloyatidan matbuot tarqatish uyushmasida halol mehnat qilgan, hozirda pensiyaga chiqqan. Ishtirokchimizning aytishicha umr yo'ldoshi qandli diabetdan vafot etgan, farzandi yo'q. Insonning husni go'zal bo'lmasa-da, qalbingiz go'zal bo'lsin degan so'zlarni o'zining shiori deb bilgan ishtirokchimiz hayotda o'zlariga dardkash ham suhbat bo'la oladigan insonni topish maqsadida bugun yor-yor ko'rsatuviga kelgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Xabarxon opa? Ha, yaxshi, rahmat. Yaxshimisizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, Xudoga shukr, o'zingizni tutdingizlar, ishlar bilan charchamasdan. Farg'ona viloyatini qayerdan keldingiz? Marg'ilondan. Marg'ilondan keldingiz. Turmush o'rtog'ingiz bilan necha yil yashadingiz, onaxon? 4 yil yashadim. 4 yil? O'tib qolganlardan sahr bo'lib. To'xtang, eringiz bilan bor-yo 4 yil yashadingizmi? Undan oldin yer bormidi boshqa? Bola bo'lmaganda undan keyin nima qildim? Bu ikkinchi yermidi? Ha, bo'lmadi. Endi birinchi yeringizni gapirib bering. Rak bo'lib o'tib qolganlar. Necha yil yashadingiz birinchisi bilan? U bilan ham 4 yil, buchim bilan 4 yil yashab, endi nima bo'ldi? Sahr bo'lib qoldilar, o'tib qoldilar. Xavoxon, 65 yoshda ekansiz. Necha yoshda turmushga chiqdingiz? Men kech chiqqanmanda. 30-35. Ha, shunaqa kech chiqqanman. Akam rak bo'lib qolgan, endi aytmasam ilojim yo'q, onam yo'q. Akamning 5 ta bolalari bor, noyabrda yaqinda bitta o'g'li o'tib qoldi noyabrda. Endi menga qaragan hech kim yo'q, bolam yo'q, to'g'ri gap etajda. Asha bitta o'zi turasiz. Qiynalganimdan. Amina opa. Sizlarni havas qilib, hali mana nima turmush o'rtoqlik qilib yetganlaring uchun havas qilib keldim, bitta sherik bilan. Sizning kuningiz hech kimni boshiga tushmasin ilohim. Amina opa, bitta o'zi, bitta uyda hayot kechirish yolg'izlikda juda qiyin. Juda qiyin. Demak, farzand yo'q. Birinchi yerdan ham bo'lmadi, ikkinchisidan ham bo'lmadi. O'tib qolganda bo'lmadi, tayinlab qo'ygan. Ha, qarindosh urug'lar bormi? Qarindoshimiz bor. Amina opa, keladi ketadi-da bular. Keladi, ketadi, to'g'ri. Akam rak bo'lib qolgan, insul bo'lib qolganlar hozir to'g'ri gap noyabrda ko'rganimda. Noyabrda vatsturda kichkina kelin bilan olib borib qo'ygan akam xotini. Men endi ilojimi hech kim qaramaydi menga. Attalar hozir bahorda olib kelmadigan, bahorda olib kelgan yo'q hozir. Mana hali o'lib qolgan o'g'lini xotini bilan billa o'tiribdi shu uyda. Ha. Ajoyib. Hali ham shu ishlarga, ro'zg'orga chaqqonginaga o'xshayapsiz lekin. Ha, men matbuot tarqatish uyushmasida ishlaganman-da. Ha, ha. Ashuncha. Ashuncha ishlaman. Aya, o'zi nima deb o'ylaysiz? Hayot inson uchun nimaga berilgan? Endi bola chaqa, uy joy qilish uchun, yaxshi nima yashash uchun, yaxshi hayot kechirish uchun berilgan. Yashay. Bu hayotda insonlarning har birisi keldiki baxtli bo'lish uchun o'shnalar hayot berilgan, hech bir inson qilib keldim sizlarni. Yo'q, o'tsin, qiynalsin degan joyi yo'qda. Shunday yaxshi qildik. Sog' bo'ling, biletidan ajoyib sovg'alarimiz sizga. Xudo xolisa, siz bilan yana gaplashamiz. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat, katta rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Marhamat, keyingi kelinga nomzodimizni chaqiramiz. Keling. Keling.
Salomatxon Vaisova 1977 yil 45 yoshda Xorazm viloyati Shovot tumanidan. Salomatxonning aytishicha 5 yil yashab oilaviy kelishmovchiliklar sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. 2 nafar o'g'il, 1 nafar qiz farzandi bor. Hozir farzandlari sobiq turmush o'rtog'i bilan birga yashaydi. O'zi esa Toshkent shahri Qo'yliq dahasida vaqtinchalik ijarada yashaydi. Kasbi savdogar, halol mehnat mo'l daromad degan naqlni o'zining hayotdagi shiori deb bilgan Salomatxon oqko'ngil, mehribon inson bilan oila qurish maqsadida bugun yor-yor ko'rsatuviga kelgan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Salomatxon? Xudoga shukr. Xorazmmi, nerindan? Xorazm Shovot tumanida turaman. Shovotdanmi? Ha, yaxshi. Nimaga ajrashdingiz endi? Ha, men 20 yildan beri turmush o'rtog'im yo'q-da. 20 yildan beri? 20 yil yashadingiz o'zi. 5-6 yil yashadim. Onam ikkinchi yerga tegdi. Keyin shuni onamni endi yonida hamroy bo'lib, endi o'gay dadamga bo'ysunaman deb, qanday qilib bo'lsa ham onadan ajralib bo'lmaydi, to'g'rimi? Ana shunday qilib, onamni ketida borganim, dadam meni bir yaqinroq bir ko'chaga erga berib qo'ydi-da. Birinchi yeringizmi? Ancha vaqt o'tirib qolgan bir o'zbek yigitga berib qo'ydi-da. Aha. Undan keyin u bilan yashadik. Juda ham endi turkmanchilikka berilib ketgan ekan ular. Bolangiz bormi? Bolam bor. Ikkita o'g'lim, bitta qizim bor. Uchta farzand bor ekan. Bolalar necha yoshda? Bolalar kattarib ketgan. Yoshini? Birinchi qizim 98-yil. Keyin 99-yil noyabr oyida Ulug'bekda ham o'g'lim bor. 2002-yil mart oyida Zafarjon degan o'g'lim bor. Uchta o'g'ilmi? Ikkita o'g'il, bitta qiz. Ular Xorazmda yashaydimi hozir? Ular shu dadasinikida yashaydi. Ha, dadasi bilan. Hammasi bitta yerdanmi? Ha, hammasi bitta yerdan. Bolalarni tashladingiz erga? Ha, endi Turkmaniston hisobiga o'tolmadim. Onam o'sha yoqqa turmushga chiqqan sabablar orqasidan bordim. Keyin qandaydir onam ham Turkmaniston hisobiga o'tolmagan uchun uni ham yubordilar-da. Endi biz hozir onam ham, men ham u yoqda emasmiz. O'zimizni Shovot rayonidagi uydamiz. Bolalarni ko'rib turasizmi? Yo'q, ko'rib turmayman bolalarni. Shu 20 yildan beri bolalar sizni ko'rmaydi, siz bolalarni ko'rmaysiz. Ha, ko'rmaymiz. Farzandlaringizni sog'inasizmi? Endi sog'inaman-da. Farzand bo'lganiki sog'inadi-da. Ha. Hozir ayni damda kim bilan yashaysiz? Hozir bu Qo'yliqda ijaraga turibman. Yaqinda yangi uy qurdirib oldim. Yap yangi uy qurdirdim. O'zim ishlab, mehnatim orqasida yap yangi uy qurdirdim. Qaysi Toshkentdami? Yo'q, Toshkentda emas, Xorazmda. Ha, endi men turmushga chiqish xohishdaman. Umrbod yashaydigan bitta boshpana bo'lsa, umrbod yashamoqchiman. Xorazmga olib ketmoqchisiz? Yo'q, Xorazmga olib ketmayman. Boshqa viloyatga bo'lsa ham turmushga chiqib turasizmi? Juda uzoq bo'lmaydi, Toshkentda bo'lishi mumkin, lekin vodiy u yoqlarga keta olmayman. Sirdaryoda bo'lsa-chi? Endi xudoning ishi-da, endi. Ha, shundan kimisin boshidan? Endi xudoning ishi, yashang, to'g'ri aytyapsiz. Xudoda. Salomat qol. Juda to'g'ri aytyapsiz. Sal qol zakaz daftarimni ochib yuborishim. Yo'q, yo'q, yaxshi. Salomatxon, endi baribirchi bunga ham oson bo'lmagan. Omir opa, uchta bolasi bor. Uchta bolani qanaqa ko'rmasin, qolishgan. Ya olib qolishdi-da u. Turkmanistondami? Turkmanlar Turkmanistonda bermaydi, turkmanlar. Bermaydi. Uy ichida qo'ni-qo'shnilar bilan bir tam bir jon bo'ldilar. Hammasi shunday yig'ilib oldilar-da bir pastda yerda qo'ydi. Men soyi sababini tushunmadim. Tushunolmadingizmi? Ayollar jamoasidan ko'p yaxshi bir muhim narsalarni menga bilib oldingiz. Ha, bilib oldim. Yashang. Salomatxon, omon bo'ling. O'zingizni asrang. Bu hayotda izmida sizga oson bo'lmagan birdaniga 3ta bolasini olib qolish onadan bu katta fojia. Hali ham tirik yurgan ekan bu ona. Mayli, sog' bo'ling. Biletidan sizga ajoyib sovg'alarimiz. Mana Salomatxon. Nima bo'lgan taqdirda ham har bir inson o'zini boshdan o'tganini o'zi biladi. Qo'lingizda shuni. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Gap Rahimboyovachiga. Birontasi ma'qul bo'ldimi? Endi bir qaror chiqaramayapman lekin. Men bu birinchi psixologimiz endi juda bilimdon u. Bilimdon. U bilan kelisha olmaydi. Bo'lmaydi u. Xo'p, men bu 65 yoshligimiz sizgacha choy olib berish qiyin. Yosh kattaroq. Men bu salomatdan choy olib bera olaydi. Siz bilan muomala qila olaydi. Mabodo. Lekin
siz azgina baxtlilik qilib qopsiz bugun. Siz tengilar bizdan gap eshitib ketadi, ichki ayol olib ketmaydi. Mutkingi chiqmaydi bizda. Bugun sizni baxtingizga sizni tengilaringiz kelib qopti. Rostdanmi? Men maslahatim sizdan, men yoshim kattaroq. Bu ayol sizga ayollik qiroliydi. Çünkü bolamı ko'rib ketaydi, Turkmanga keta olmaydi. Inamı ko'rib keladi, Xorazmga keta olmaydi. Yo'q ular. Mashi yoningizda choyingizni damlab, ovqatingizni qilib, birgalashib oling-oling qilib o'tiradigan bitta shu hozir. Meni maslahatim shu. Gaplashib ko'ring. Gaplashib ko'rasiz. Bir gaplashib ko'ring. Azizlar, dasturimiz ham nihoyalab boryapti. Demak, bugun haqiqatan ham juda ham nima deydi? Bizni yoshimizdan kattaroq yoshdagi insonlar kelgani uchun men bularni hayotini muhokama qilyapmanu, lekin shu yoshda ajralishlar bo'layotganiga, shu yoshda hozir 3ta bolasi bilan yolg'iz qolgan 3ta tug'ib onani yolg'iz qolish bu fojiada Aminapa. Fojia bu. Hali ham esishdan ayrilmagan ekan. Yo, yana ham bu chidab o'tiribdi. Chidab o'tiribdi. O'zidan bitta yoshda oqmadi. Bolalarim qoldi deb. Ha. 3ta bolani erga tashlab, psixologlar jamiyatiga borib, o'zimga kuch-quvvat oldim deyapti. Endi esidan chiqib ketdi buni. Yo'q, to'xtamir aka chiqmaydi, nima deysiz? Aytayaptiki, men deydi, borib jamiyatdagi psixologlardan borib dars oldim deyapti. O'zimga deyapti, dalda oldim deyapti, salomat. Bu oson emas bu, lekin xudo ko'rsatmasin. Oson emas, oson emas. Xudo ko'rsatmasin. Topqani kelishdi, rahmat aka kelingchi. Salomatman gaplashdim. U aytyaptiki, bir o'ylab ko'raydan dedi, keyin shunga qarab dedi, sizga dangal aytaman dedi. Hozir dedi, narsa deya olmayman deyapti-da. Xo'p, Salomatxon chaqiramiz Mo'min opa. Keling, qani Salomatxon, bu yoqqa kelingchi singlim. Salomatxon, bu Rahimjon sizga ozgina ko'ngilini iliqligini bildiribdi. Endi boshingizdan juda ko'p tashvishlar o'tgan ekan. Men siz yolg'iz, bu yolg'iz. Sizga bitta dangal gap. Siz hozir Toshkentda yashayotgan ekansiz. Toshkentda ishlab turibsiz. Ishlab turib. Uy-joyingiz yo'q bu yerda. Uy-joyingiz yo'q bo'tdi hali. Xorazmda xudo xolasi bo'larmish. Uchastka qurilarmi? Bo'lsa. Qurildi. Qurildi ham bo'lsin. Mayli, sizikimi shu, qonuniy sizikimi, sizniki bo'lib tursin o'sha. Endi bu Mamir Rahimboy, masalan, Mamta Gulistonda turar ekan. Uy-joyi bor. Borsangiz, sen Naryoya, bu yerda yashasan, bu yerda yasha demaydi. O'zingiz chaqqongina ekansiz. Masalan, choyni ham damlashingiz mumkin, ovqatni ham qilishingiz mumkin. Bolam botam qilib, hayotingizni chiroyli davom ettirishingiz mumkin degan maslahatga keldik biz. Bizni urug'aymog'imizga bir bunday prostoy odam bo'lmaydi. Chunki men bir qozoqdan nevarasi bo'laman. Og'zi birchilik deganday, en mansab deganday, ana shu tomonlariga qaraganda bizni ana shunday prostoy odam hech foydamiz yo'q. Qanaqa odam bo'lsa. Endi men sizga hozir pensiyaga chiqqan professorni topib beramayman u. Shunaqada endi. Natsiyamiz o'zbek deb yozilgan bilan biz qozoqdan kelganda. Ha, tushunarli. Sizga qozoq bo'lsin. Tushunarli. Ha, bo'ldi. Rahmat, salomatlik, sog' bo'ling. Ko'ngil sizniki, singlim. Azizlar, ayni damda demak, ekraningizda Rahim Allanazarovni ko'ryapsiz. 66 yoshdalar, Sirdaryo viloyatining Gulistonidan kelganlar. Ahli ayollari vafot etgan. Ularning aytishlariga qaraganda, 45 yoshdan boshlab to 55-60 yoshgacha bo'lgan ayollarni xudo xohlasa telefon qo'ng'iroqlarini kutib qoladilar. Sog' bo'ling, Rahmat aka. Omon bo'ling. Marhamat, endi xulosa yasaylikchi. Xulosa yasaydigan bo'lsak, bu Rahimjonga loyiq ayol bugun chiqmadi. Endi bu Salomat o'zi 21 yosh farqi bor edi. Birinchidan. Ikkinchidan, buni ko'ryapsiz-ku, qozoq millatiga mansub inson bo'lsin dedi. O'shaning uchun millatni ham tanladi-da. Agarda yoshiga qaramaganda ham birga yashab ketish qiyin edi. Bu ayolni turish yurish turmushidan ko'rinib turibdi, bunga boshqa erkak kerak. Endi Saodatxonga kelsak, bunga o'ta o'qimishli, o'ziga o'xshagan ziyo inson kerak. Endi Havoxonga keladigan bo'lsak, bu ham 65 yoshda turmush o'rtog'i vafot etgan ekan. Kim biladi, 65 yoshda bizga keladigan erkaklar bo'lib qoladi endi.
bizge keladigan 65 dan tepasilar ancha xohandan ko'ra baqvatroq erkaklar kelyapti-da. Bu ancha o'zini men hisob qilaylik. Urintirib qo'ygandi. Xo'sh, To'xtamurod aka. Men gaplarimni gapirib bo'ldim. Ularga ham, bularga ham, bularga ham. Hammasiga ham xulosangiz yo'q. Xulosam yo'q. Xulosani o'zlari qilib olsin kerak bo'lsa deng. Xulosa o'zligiga havola. Ha azizlar. Endi albatta har bir insonni o'zini taqdiriga nisbatan uni eshitib turib xulosa chiqarish juda ham mushkul. Chunki hattoki inson bilan butun umr davomida yashab ham xulosa chiqarishingiz qiyin bo'ladi. Ammo Rahim Alla Nazarovga keladigan bo'lsak, bu inson endi nima deydi? Aynan shu umrini 66 yoshida hozir sezib qolgan yolg'izligini. Chunki To'xtamurod aka har kuni shu siz aytganingizdek kelinlar xizmatda, farzandlarining hammasi doim atrofida parvona, lekin degan joyi bor. Osha siz aytganingizdek, tunlari bitta o'zi qolganda, bir yo'talib, bir mazasi bo'lmay qolgan paytda bunga yo'ldosh kerakligini bilib qolgan. Shu men har doim aytaman-ku, psixologiyada ayollar yolg'iz qolishdan qo'rqmas ekan. Qo'rqmaydi. Lekin erkak zotiki bor, yolg'iz qolishdan qo'rqar ekan. Saodatxon Mirzayevga keladigan bo'lsak, 58 yoshli onaxon. Bilmadim, bu ayolni bitta narsa deb nuqta qo'yishim qiyin bo'lyapti. Chunki Ominapa birinchidan aytayaptilarki, sevmasdan turmush qurgan, ko'ngli nimaligini ham bilmaganman, deyaptilar. Va mana hayotimga uchinchi shaxs aralashuv tufayli men birinchi oilamni buzdim, deyaptilar. Ikkita bola bilan. Ha. Endi qarang, ikkita erkakdan ham mehr muhabbat ko'rmadim, deyaptilar. Mehr muhabbat ko'rmasdan o'tganlar qancha? Qancha? Juda katta jasorat bilan tan oldilarki, ayb o'zimda bo'lgan, deyaptilar. Xavoxona paga keladigan bo'lsak, men nimagadir mana shu ayolni Rahim Boyaka bilan birgalikda ko'rdim-da. Men uzr so'rayman, to'g'ri. Bu ayol balki mehnat qila olmaslar, boshqa deyapsizlar, lekin qiladi. Shu ayol shu Rahmakiga mos edi. Salomat mosmas edi. Bular kelisha olmas edi. Endi men siz kattalarni dasturingizga aralashmasdan jim turdimki, noto'g'ri o'ylagan ekanman deb. Endi bu meni shaxsiy fikrim albatta. Lekin nima bo'lganda ham ilohim fikrimizda adashmagan bo'laylik. Ammo adashgan joyimiz bo'lsa, unutmanglar, biz ham bandamiz. Ha, farishtalar emasmiz. Biz ham xato qilishimiz, xato fikr yuritishimiz mumkin bo'ladigan joylari ham bo'ladi. Demak, hayotingizda bugun nimadir o'xshamayaptimi? Baxtingizmi? Omadingizmi? Sizga insonlar boshqacha munosabatda bo'layaptilarmi? Bularning hammasining negizida sizni o'zingizni ularga bo'lgan munosabatingiz yotadi aslida. Shuning uchun ham har bir inson hayotda o'sish, o'zgarishlarni, omad va baxtlarni izlashni o'zidan boshlash kerak. Ha azizlar, hamkorlarimizni ham unutganimiz yo'q. Demak, har galgidek ajoyib liboslar uchun esa validamga va albatta Belitaga, shuningdek bugungi ko'rinish uchun esa Narang go'zallik saloni markazidagi Shahnozaxonga minnatdorchilik bildiramiz va shunday bir niyat bildiramiz. Ilohim, hamisha boshingiz ustida mana shu nur sochayotgan osmonimiz musaffo bo'lsin. Omadingiz, baxtingiz hamisha o'zingiz bilan bo'lsin. Ko'pga emas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz.